inson, qush, g'unchalar qatida qo'shiq moviy osmon bo'ylab yoyilgan avjda bahor javlon urib sochadi urug' quyoshdan cho'zilgan nurli hovuchda yana bahor hokim ey tangrim hayot ko'zim qonim kunim umiddagi kuch qalam dehqoniman orom lanjlik yop libosim nomusim shonim bo'lib quch Sevimli shoiramiz Zulfiya o'zining bahorni tarannum etuvchi ushbu she'rida ko'klamning eng zavqli tarovatini mohirlik bilan tasvirlab bergan. Har yili biz sog'inib, intiqib kutadigan bahor faslining ilk kunda tavallud topgan o'zbek xalqining jafokash, jonkuyar, sadoqatli farzandi Zulfiya tavalludiga bu yil 102 yil to'ldi. Shu munosabat bilan biz Bitmas xazina tel loyihasining bugungi sonini Zulfiyaning shaxsiy hayoti va albatta uning ijodiga bag'ishlaymiz. Hijron sadoqatdan so'zlovchi she'rlar Zulfiya xonim ijodining asosiy qismini tashkil etadi. Bu tabiiy hol. Negaki u o'zining ikki kishi uchun yashalgan uzoq umri davomida ayriliqning 52 yillik yo'lini bosib o'tdi va hijron kuychisi sadoqat timsoliga aylandi. Yaxshi bilasiz, sevimli shoiramiz dramaturg olim, davlat va jamoat arbobi Hamid Olimjon bilan hayot yo'llarini bog'lagan. Ular qisqa, ammo juda baxtli hayot kechirishgan. Zulfiya xonim 29 yoshida beva qoladi. Kutilmagan ayriliq shoiraning hayotida nursiz, alamli kunlarni boshlab beradi. Balki shuning uchundir, sog'inch, umid, sadoqat kabi tuyg'ular Zulfiya ijodining asosiy qismini tashkil etadi. Lekin ayriliqning hasratlari aks etgan she'rlarda umidsizlik, noshukurlik, qayg'uga asir tuyg'ularni uchratmaysiz. Chin dildan sevgan, shu sabab ayriliqdan qattiq qiynalgan, ammo hayotdagi quvonchlarni ham ko'ra olgan va buning uchun shukr qilgan ma'suma ayol izhorlari aks etgan she'rlar Zulfiya xonim ijodida juda ko'p. Misol uchun uning mashhur "Seni kuylayman hayot" she'rida hijronli boshqa she'rlari kabi sog'inch bilan birga shukronalik tuyg'ulari ham aks etgan. Zulfiya xonim she'rlaridagi aniq va chiroyli ifodalangan cheksiz alam kitobxon ko'nglini titratib yuboradi. Yashash aziz hissi dilda kezganda, umr ko'pi kechib armon dilni ezganda, hatto o'zini xasta zaif sezganda, seni kuylayman hayot. Har safhang o'qilgich yangi bir kitob. O'tmishmi, ertami tug'ilar har bob, yashash va yozishga qilganda xitob, sukut xijolatini yutmoq azmida, seni kuylayman hayot. Men ham har gal ushbu she'rni o'qiganimda qalbimda o'zgacha bir hayajon, o'zgacha bir titroqni his etaman va Zulfiya xonimning boshida o'sha hijron azobi borligi, ushbu she'rdagi umid, ertangi kunga bo'lgan ishonch, Zulfiyaning hayotni kuylashi meni ham hayotda shu bardam bo'lib, matonat bilan hayotning g'am anduhlarini yig'ingishga kuch beradi menga. Aynan shu sababda shu she'rni o'qiganimda shu mardonalik, sabot, sabrli bo'lishni yana bir bor o'zimga bir dasturul amal qilib olaman. Vafo sadoqat tuyg'ularini sevimli shoiramiz qanchalik ardoqlaganini barchamiz yaxshi bilamiz, to'g'rimi? Uning ijodi bilan tanish kitobxonga ham bu tuyg'ular begona bo'lmasligi aniq. Uning she'rlarini o'qib, haqiqiy insoniy go'zal fazilatlar aslida qanday bo'lish kerak degan savolga ham javob topish mumkin bo'ladi. Aytingchi, siz uning she'rlarini o'qiganda nimalarni his qilasiz? Bilasizmi, Zulfiya xonimning she'rlarini o'qiganimda haqiqiy o'zbek ayoli, o'zbek qizi qanday bo'lishi kerakligi, o'sha o'zbek ayolining siymosi ko'z oldimda gavdalanadi. Nafaqat o'zbek qizi, balkim umuman sharq qizlari qanday bo'lishi kerak, o'sha qizlarga xos ibo, hayo. Zulfiya xonimning har bir she'rida o'sha milliy g'urur mujassam. Zulfiya xonim qayerda bo'lmasin, o'zini she'rlarini qaysi bir minbarlardan kuylamasin, bu o'sha o'zimizni O'zbekistondagi minbarlardan bo'ladimi, Osiyo, Afrika minbarlaridan she'rlarini baland ovoz bilan aytadimi, hamma joyda, har bitta mamlakatda bizi xalqimizni g'ururini baland, yuqori tutgan. Aynan shu sababda ham Zulfiya xonim hamma vaqt yuksak hurmatga sazovor bo'lganlar. Shoiraning shaxsiy hayotida sodir bo'lgan voqealar uning she'rlarida ham qandaydir obrazlar orqali gavdalantirilgan. O'quvchini qalbini titratadigan aynan qaysi asarni alohida ta'kidlagan bo'lardingiz? Bilasizmi, o'sha bolaligimda ularni ijodlari bilan ilk bora tanishganimda meni ko'zimda yosh qalqishiga sabab bo'lgan bitta she'rlarini
hamisha boshqacha bir hayajon bilan o'qiyman. Bu o'sha o'g'lim sira bo'lmaydi urush she'rlari. O'sha urush azoblari, o'sha urush tufayli umr yo'ldoshidan ayrilganliklari, hijron azobiga bir uchraganliklari, shularning hammasi har bir insonni yuragini titratib tashlaydi. Chunki o'sha mamlakatimiz birinchi prezidenti Islom Karimov o'zlarining yuksak ma'naviyat yengilmas kuch asarlarida aytganlaridek, aslida hijron azobi har bir insonni boshida bor. Lekin mana shu g'am anduqlarni shunday bir mardona yengib o'tib olish bu haqiqiy yuksak ma'naviyat egasi, jasorat sohibasi bo'lgan insonlarga xos. Zulfiya xonim aynan mana shunday insonlardan bo'lganlar. Zulfiya qizlari shoiraning ijodi bilan yaqindan tanish bo'lgan. Ishlari aniq. Agar sizga ma'lum bo'lsa aytingchi, Zulfiyaning o'zi aynan qaysi she'rni boshqacha ardoqlardi? Xuddi o'z farzandidek. Adashmasam, shu Zulfiya xonimni eng nozik tuyg'ulari, muhabbat kabi mavzularga bag'ishlangan, o'zlarining turmush o'rtog'lari Hamid Olimjonga bag'ishlagan she'rlari, o'zlarining eng ardoqlagan she'rlari bo'lsa kerak. Zulfiya nomidagi davlat mukofoti sovrindori sifatida siz uning qaysi fazilatlarini o'zingizda ko'rishni xohlardingiz? O'zimda men ham o'sha har birta ayolni ham ishni, ham ijodni, ham oilani baravar olib borishini juda ham bir katta havas bilan kuzataman. O'zim ham o'sha Zulfiya xonimga o'xshab, mana ham jamoat ishlarida, ham oilada, ham ona sifatida, ham rafiqa sifatida birdek o'sha yaxshi o'zimni yelkamdagi mas'uliyatlarni bajarish, yuksak cho'qqilarni egallashni albatta orzu qilaman. Bunda menga Zulfiyaning ijodi har kuni yangi kuch beradi. Zulfiyaning ijodi bugun ko'plab yoshlar, xususan qizlar tarbiyasida ham ibratli maktab vazifasini o'tab kelmoqda. Siz o'z farzandlaringizga uning qaysi fazilatlarini o'rnak qilib ko'rsatyapsiz? Ko'plab ijodiy uchrashuvlarda bo'lganda Zulfiya xonimning zamondoshlari bilan suhbat qurish imkoniyatiga ega bo'lganman va shunda barcha zamondoshlari Zulfiya xonimni nihoyatda kamtarin ayol bo'lganliklari haqida gapiradilar. Juda ham bir nima deydi? Sodda qilib aytganda dangal, to'g'ri so'z ayol bo'lganliklarini juda ham katta hurmat bilan, kamtar bo'lganliklarini katta ehtirom, hurmat bilan tilga olishadi. Chunki Saodat jurnalini bosh muharriri bo'lgan, taniqli jamoat arbobi bo'lgan, Osiyo, Afrika minbarlaridan turib o'sha she'rlarni o'qigan taniqli otashin shoiramizni bunchalik kamtarligi uncha-muncha insonga xos emas. Men juda ham istardimki, shu farzandlarim, qizlarim, o'g'illarim ham mana shunday kamtar, yaxshi inson bo'lib yetishishlari. Bizga ma'lumki, Zulfiyaning ijodi Aziz Qayumov va muhtarama ulug'valar tomonidan o'rganilgan. Xo'sh, bugungi kunda yana kimlar Zulfiyaning ijodini o'rganib kelishmoqda? Bugungi kunda Zulfiya xonimning ijodi juda ham dolzarb bo'lganligi uchun o'zining dolzarbligini sira yo'qotmagan. Shuning uchun juda ko'p adabiyotshunos, olim va olimalar tomonidan o'rganib kelinmoqda. Jumladan Hakima Hasanova, Rahima Rahmon, Rano Shomansur, shu bilan birga Zulfiya xonimning shogirdlari bo'lgan Oydin Hojiyeva, Halima Xudoyberdiyeva tomonidan ham chuqur o'rganilgan, hayoti va ijodiga bag'ishlangan o'chirklar, kitoblar chop etilgan. Shu bilan birga Zulfiya nomidagi davlat mukofoti sovrindorlari orasida Zulfiya xonimning hayoti va ijodiga bag'ishlangan diplom ishlari himoya qilingan. Qizlarimizning Zulfiya xonimning she'rlarini tarjimalari qilingan. U ingliz, rus, nemis, fors tillariga. Bir so'z bilan aytganda, Zulfiya xonimning hayoti va ijodi bugungi kunda barcha ijodkor qizlar uchun, ijodkor ahli uchun o'rnak bo'lib kelmoqda. Uning ijodini 3 bosqichga ajratish mumkin. Ya'ni uning yoshlikdagi baxtiyor chog'lari, turmush o'rtog'idan ajralgan vaqtdagi tushkun kayfiyat aks ettirilgan she'rlar hamda ayriliqning og'ir kunlarini yenggan va taqdirga tan bergan ayol qismati. Misol uchun Zulfiya men o'tgan umr she'rida o'tgan kunlarga achinmay, aksincha shukr qilish, ko'nikish va nihoyat bularning barchasi hayotning shirin azoblari ekanligini tan oladi. Ayniqsa shu 3-chi bosqichdagi asarlari, she'rlari, dostonlari Zulfiya xonimni kitobxonlarni o'sha sabr bardosh bilan, matonat bilan o'sha hayotning qiyinchiliklari,
qiyinchiliklarni yengishga chaqiradi. Juda ham katta tarbiyaviy ahamiyatga ega. Poytaxtimiz markazlarining birida ham Zulfiya xonimning o'sha simosi gavdalangan haykalning poyida ham aynan shu she'rning satrlari muhrlanib qo'yilgan. Mana shu she'rda biz Zulfiya xonimning qancha qiyinchiliklarni ko'rmasin, lekin baribir o'sha bosib o'tgan hayot yo'li uchun shukronalik tuyg'usini his qilamiz. Men o'tgan umriga achinmay qo'ydim. Hayot kitobimni behos varaqlab Men o'tgan umrga achinmay qo'ydim. Tabassum o'rnida kuldim charaqlab, sevish kerak bo'lsa, telbasha sevdim. Kiyganim ipakmi, chitmi yoki muhob, yurak boyligidan qilmabman parvo, meni og'ushlagan hayot naq oftob, yangi qo'shiq talab unda har saboh. Men o'tgan umrga achinmay qo'ydim. Hech kimda ko'rmayin umrimga o'xshash suydim erkalandim ayrildim kuydim izzat nima bildim shuna bir yashash Buyuk adiblar, allomalar, shoirlarning asarlari faqat chiroyli so'zlari, tilning jozibaliligi bilangina emas, balki mardona ruhi bilan go'zal va qimmatlidir. Seneka. Zulfiya xonim turmush o'rtog'i Hamid Olimjondan juda erta beva qoladi. 30 ga ham kirmay sochlariga oq oralagan, egniga qora libos kiygan shoira turmush o'rtog'ining hayotini davom ettirish, jo'shqin ovozini so'ndirmaslik uchun ham yashash kerak degan fikrga keladi. Umuman shoiraning samimiy do'stlik, muhabbat, vafo va sadoqatni tarannum etuvchi lirik asarlari bugun kitobxonlarga yaxshi tanish. Zulfiya xonimning Sen qaydasan yuragim she'ri Hamid Olimjon vafotidan 1 yil o'tgach yozilgan bo'lib, unda hijron o'tida qiynalayotgan alamzada ayolning chin tuyg'ulari yorqin aks ettirilgan. Zulfiya xonim uchun Hamid Olimjon ham sevimli yor, ham maslakdosh do'st, ham ustoz edi. Ayriliq sabab shoira xayolchan, g'amgin bo'lib qoladi. Bu azobni yengishga uning irodasi ojizlik qiladi. To'g'rirog'i uning xayoli bir muddat o'zi bilmagani holda yo'qotganini izlash bilan ovora bo'ladi. 1945-yilning 2-yarmi. Farzandlarining so'roqlariga javob topib bera olmay, baxtsizlikdan qiynalgan shoira g'am to'g'risida, hijron to'g'risida keragidan ortiq yozmoqda deya ayblovlarga duch keladi. Achinarlisi, bu kabi da'volar begonalar emas, uni yaxshi bilganlar, yonida yurgan kishilar tomonidan bildiriladi. Bu holatni shoira she'rlardan birida yig'laysan deb do'stlarim ta'niqlar, netay men tarzida muloyim bir ma'yuslik bilan ifodalagan bo'lsa-da, bu misralar zamirida cheksiz va unutilmas alam yotadi. Va'dasiga vafo qilib, tuyg'ularga xiyonat qilmagan shoiraning kechinmalari ham sovmaydi. Zulfiya xonim faqat o'z shaxsiy hayoti qobig'iga o'ralib qolgan ijodkor emasdi. U ayriliqdan tashqari boshqa mavzularda ham ko'plab she'rlar, dostonlar, poetik manzaralar yaratgan ijodkor edi. Yorqin iste'dod egasi bo'lgan Zulfiyaning ta'sirchan she'riyati mana bir necha yildirki insonlarga samimiyat, yaxshilik, izgulikdan saboq berib kelmoqda. Quvonarlisi bugun o'zbek she'riyati olamida Zulfiya xonim izdoshlari, uning davomchilari bor. Yaxshi ma'lumki, mamlakatimizning birinchi prezidenti Islom Karimovning 1999-yilning 10-iyundagi farmoni bilan Zulfiya nomidagi davlat mukofoti ta'sis etilgan. Ushbu mukofot Zulfiya xonim qizlariga har yili Xotin-qizlar bayrami arafasida topshiriladi. Zulfiya nomidagi davlat mukofoti maktab, litsey, kollej va oliy o'quv yurtlarida a'lo xulqi, zukoligi, donoligi, tashabbuskorligi, o'qishdagi muvaffaqiyatlari bilan alohida iste'dodini namoyon qilib ta'lim olayotgan iqtidorli qizlarga beriladi. Bugun atrofimizda odob, hayo kabi fazilatlarni o'zida mujassam etgan Zulfiya davomchilarining borligi bu davlatimiz, jamiyatimizning katta yutug'idir. Zulfiyani shunday bebaho fazilatlarni o'zbek qizlariga meros qoldirib ketdi. Inson qalbida muhabbat, vafo, sadoqat kabi tuyg'ular yashar ekan, Zulfiya ijodiga har doim talab yuqori bo'ladi. Uning she'rlarini o'quvchi kitobxon har qachon topiladi. Shoirlar aslida o'zimizning kim ekanimizni aniq ko'rishga da'vat etadigan shaxslardir. Jak Brel Ma'lumki, har birimizning uyimizda kitob javonimiz bor. Biror bir kitob nashrdan chiqishi bilan kitob javonimizni darhol yangi asar orqali to'ldirishga harakat qilamiz. Undagi kitoblar esa haqiqiy boylik, bitmas xazinamizdir. UzReport TV kanali Bitmas xazina teleloyihasi doirasida
mening kitob javonim aksiyasini e'lon qiladi. Buning uchun shaxsiy xazinangiz, ya'ni kitob javoningiz, undagi bor kitoblarni video tasvirga olib bizga jo'nating. Eng boy kitob javon egalari esa studiyamizga taklif etilib, suhbatdoshimizga aylanadi. Bu hali hammasi emas. Mening kitob javonim sahifasi mehmonlarini maxsus sovg'alar ham kutmoqda. Agarda u yoki bu asarning yozilish tarixi haqida bilsangiz, bir kitob tarixi sahifasida ham ishtirok etishingiz mumkin. Demak, bitmas xazina ko'rsatuvining Telegramdagi rasmiy sahifasiga video tasvirlarni yuboring va ko'rsatuvimiz mehmoniga aylaning. Xalqimizning ma'naviy tafakkurini boyitishda siz ham ishtirok eting.